Namangan To'raqo'rg'on qo'ylari. 10 milliondan 15 milliongacha bor. Ona qo'ylar. Qo'ylarni gavdasi katta. Ikkita uchta bo'g'ozi bor ekan bu yerda. Вообще irik bo'ylari novcha mana bu yerda ekan, bari novcha novcha ona qo'ylar. Aka, bular puli nechi pul bo'lyapti? Bular aka 10 dan 15 10 milliondan Tortib. 11 million 1000 dollar shunaqa har xil. Bo'g'oz, bo'g'oz. Bo'g'oz bo'lishi ham mumkin, bo'g'oz. Kecha keldi qo'ylar, kecha kecha. Ha, kecha kechaga chiqarim. Qirg'izistondan kelgan hammasi yuzga yuz. Ama novcha qo'ylar. Mana qo'l qaychida olinganchaligi ola bula bo'lib qoldi-da. To'ni. Sovliqlar ham irik.